Gilamni to'qishdan oldim. Uni naqsh chiziladi. Naqsh chizishda bitta gilamni naqshni chizishingiz kerak bo'lsa, 3 hafta vaqt ketadi. Onda stanokni o'rash kerak bo'ladi. Stanokni o'rashda 3 kun, 4 kun vaqt ketadi. Chunki bunda sabr kerak bo'ladi. O'sha stanokni qanchalik yaxshi o'ralsa, shuncha gilam chiroyli chiqadi. Ipak tanlashda oddiy ipak bo'lmaydi. Gilam to'qishda ipakni yaxshi, juda ham shu yuqori darajadagi foizli ipak bo'lishi kerak. Yaltirashlari o'zini o'sha husnini o'shanda ko'rsatadi. Ipak tanlashda juda ham adashmaslik kerak. Buvlarimiz mana shunaqa qo'lda yillab, 7 oy, 8 oy, 1 yilgacha vaqt ajratganlar shu uylariga bitta chiroyli gilamni o'sha to'qib tashlashlari uchun, uylarini bezashlari uchun. Ilohiy o'zingizni qalban, qalbingizdan chiqib mehrizni qo'yib, shu bitta gilamni yaratasiz. Shu uchun ham bular qiziqishadiki, chiroyli husn, chiroyli chiqadi gilamlar. Bunga nafis qilib, mana shu o'zimizni, xalqimizga hamda keladigan mehmonlarga ham o'sha gilamlarimizni tavsiya qilamiz. Shu Buxoroga keladigan mehmonlar, sayyohlar qiziqib, shu bizani ish jarayonini ko'rib, hatto gilam olmayman, shunchaki bir tomosha qilaman deydi-yu, lekin birdaniga mehri qo'yib o'sha gilamlarimizni o'zimiz bilan suhbat qilib, o'zimiz bilan bizani o'sha rozilchiligimizni olib gilamlarimizni olib ketishadi. O'sha Buxorodan istalik shu gilamga qaraganimizda albatta shu masterni seni eslayapmiz. Chunki bu gilamga qaraganda bu ham Buxoroni eslayapmiz, ham seni eslayapmizki, shu biz 100% ipakdan juda chiroyli gilamni olib kelib, uni uylariga tashab qo'yib, ishlatganlarida xursand bo'lganlar. Shularni hali-haligacha yozadilar.